Farg'ona azot aktsiyadorlik jamiyati korxonasining bazasida Janubiy Koreya kompaniyasi bilan birgalikda polietilen devor qog'ozi ishlab chiqarish bo'yicha loyiha o'z yakuniga yetdi. Faol muzokaralar samarasi o'laroq yiliga 1000 tonna polietilen devor qog'ozini ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, mahalliy mahsulot arzon va raqobatbardosh bo'lib, ichki bozorning katta ulushini tezda egallaydi. Hamkasbim Ilhom Eshmatov yangi quvvatning qo'shimcha imkoniyatlari haqida so'z yuritadi. 2019-yil faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlanish yili. Uning g'oyalaridan kelib chiqib, Farg'ona viloyatida ham ichki va tashqi investitsiyalarni sanoat sohalariga integratsiyalashuvi, tadbirkorlik sohasiga chet el kapitali quyilmalarini faol olib kirish jarayonlari kechmoqda. Jumladan, viloyatdagi salohiyatli ishlab chiqarish korxonalaridan sanalgan Farg'ona azot aktsiyadorlik jamiyati ham bu jarayonlarga alohida e'tibor qaratmoqda. Xususan, davlatimiz rahbarining o'tgan yil Janubiy Koreya Respublikasiga rasmiy tashrifi chog'ida imzolangan ikki davlat tadbirkor va ishbilarmon sanoatchilari o'rtasidagi memorandumlar keyinchalik aniq biznes rejaga aylangani ham bugun jamiyat ishtirokida faoliyatini boshlayotgan O'zbekiston Janubiy Koreya Winchemical qo'shma korxonasi misolida isbotini topdi. Mazkur ishlab chiqarish yangi yilning birinchi kunlaridanoq o'zining dastlabki mahsulotini konveyerdan chiqara boshladi. Ya'ni O'zbekiston va Koreya o'rtasidagi ancha muloqotlar, texnologiyani o'rganish, bosqichma-bosqich jarayonlarni kesib o'tib, mana bugungi holatga yetib keldik. Bu holatga yetib kelishimizga Farg'ona azot tomonidan ulkan ishlar amalga oshirib borildi hamda Koreya tomonidan texnologiya kiritilgan investitsiyalar hisobiga mana bugungi kunda gul qog'ozlarda 10 dan xil ortiq turlarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari qurilish mahsulotlari, ya'ni izolyatsion, termoizolyatsion mahsulotlarimiz bugundan boshlab bozorlarimizga kirib boradi. Filippinda yirik sanoat korxonasi majmuasiga ega mutaxassis janob Kimning ta'kidlashicha, yangi korxona Markaziy Osiyoda yagona hisoblanadi. Investor janob Jun esa mahsulot turlari Markaziy Osiyo va Yevropa mamlakatlariga eksportga yuborilishini, bu yo'nalishda chuqur marketing qidiruvlari olib borilganini ta'kidlaydi. Suvga bardoshli, o'tga chidamli, issiqlik saqlovchi kabi sifatlarga ega izolyatsion materiallar, gul qog'ozlar hamda to'shamalar esa mamlakatimiz qurilish sanoatida yangi mahsulot turlaridan bo'lib iste'mol bozoriga chiqarilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti muhtaram Shavkat Mirziyoyev bizning mamlakatga tashrifi chog'ida tayyorlangan loyihalar asosida faoliyat boshlayotganimizdan mamnunmiz. O'z navbatida ayta olamanki, bu yerga o'rnatilgan dastgohlar high-tech uslubidagi texnologiyalar sanaladi va ular ko'magida Markaziy Osiyo bozorini mahsulotlar bilan to'ldirishga ishlab chiqarish quvvatlari yo'naltirilgan. Shunday qilib, azot aktsiyadorlik jamiyati o'tgan yil g'oyalaridan kelib chiqib, ilg'or texnologiyalarni jalb etish bo'yicha ham biznes g'oyani amalga oshirdi. O'z vaqtida poliamid ishlab chiqarishga ixtisoslashgan uchastka faoliyati to'xtatilgandan so'ng maydonlar bo'shab qolgandi. 2018-yil bu bo'yicha qiymati 3 million 100 ming dollardan ziyod loyiha tasdiqlandi. Hamda Janubiy Koreya Respublikasidan kelgan investorlar bilan hamkorlikda qo'shma korxona faoliyati tashkil etildi. Biz hozir yarim tayyorlov uchastkasida turibmiz. Bu uchastkamizda gul qog'oz va boshqa mahsulotlarimiz uchun yarim tayyorlov mahsuloti ishlab chiqaramiz bu yerda. Shu tomonimizda compounding mashinamizdan boshlab pechkamiz bor. Pechkamizgacha yarim tayyorlov hisoblanadi. Biz bu yerga Janubiy Koreyadan keltirilgan ilg'or texnologiyalarni o'rnatdik. Hozirda maromida ishlayapti. Korxona faoliyatini boshlashi bilan 70 ga yaqin ish o'rni vujudga kelmoqda. Muhimi, texnologik jarayonlarni boshqarish uchun ko'plab yoshlar Koreya Respublikasiga borib, 2 oylik malaka oshirish kurslarida ishtirok etib qaytishgan. Turgan joyimizdagi qurilmamiz mevalarga yumshoq o'ramalar ishlab chiqarish uchun moslashtirilgan. Hozirda o'sha mevalarga olma, sabzavot va boshqa narsalarga yumshoq o'ramalar ishlab chiqaryapmiz. Buning uchun biz polietilen granulalardan foydalanib, unga eritib, qo'shimcha komponentlar qo'shamiz va o'sha yumshoq o'ramalarimizni olamiz. Bu qurilmamiz Koreyadan olib kelingan, Koreya standartlari bo'yicha ishlaydi, ilg'or, eng so'nggi texnologiyalar ixchamlashtirilgan. Albatta, bu ishlab chiqarish gul qog'oz tayyorlash bilangina cheklanmaydi. Texnologiyalar qurilish sohasiga izomaterialar, avtomobil sanoatiga priborlar paneli qoplamalari, tibbiyot sohasiga bandaj va plasterlar, poyabzal ishlab chiqarish sohasiga to'shamalar yetkazib berishdan boshlab, armiya va maxsus bo'linmalar shaxsiy tarkibi uchun xakki rusumidagi gilamlargacha tayyorlab berish imkonini beradi.